Assalomu alaykum. Bugun 31-avgust juma. Efirda xalqaro hayot dasturi. Washingtondagi studiyamizda men Behzod Muhammadiy. AQSh Salvadorning Xitoy foydasiga Tayvan bilan diplomatik aloqalarni uzganidan xavotir bildirdi. Washingtonga ko'ra, Xitoy iqtisodiy ko'mak evaziga yangi do'stlariga bosim o'tkazmoqda. Salvadorning Xitoyni norozi qilmaslik uchun Tayvan bilan aloqalarni uzish qarori Oq uyning keskin tanqidiga duchor bo'ldi. Washington ayni paytda Xitoyni tashqi davlatlar ichki ishlariga aralashayotganlikda ayblab, Salvadorning bu qarori javobsiz qolmasligi haqida ogohlantirdi. Oq uyning bunday keskin javobidan Salvador hayratda. Unga ko'ra, AQShning o'zi 1979-yili Xitoy bilan aloqalarni tiklab, Tayvan bilan diplomatik rishtalarni uzgan edi. Los mismos Estados Unidos hace 40 años, ellos tienen una relación muy fuerte. AQSh buni 40 yil oldin qilgan edi. Ular Xitoy bilan kuchli diplomatik aloqaga ega. Qo'shma Shtatlarning bu mavqeini tushunmadik, deydi Salvador tashqi ishlar vaziri o'rinbosari Evelyn Marokin. Xitoy ham o'z navbatida Washingtonni boshqalar ishiga aralashmaslikka chaqirdi. Xitoy uchun Lotin Amerikasi va Karib mintaqasi ko'p qutbli va iqtisodiy jihatdan global dunyoda mustaqil va taraqqiy etayotgan kuch sifatida muhim. Xitoy boshqa davlatlarning o'z ichki va tashqi ishlarini o'zlari hal qilish huquqiga ega ekanini ayrim odamlarga eslatib qo'yishni istaydi va ularni gegemonlikni bas qilishga chaqiradi, dedi Xitoy tashqi ishlar vazirligi so'zlovchisi Lu Kang. AQSh o'tmishda Tayvan bilan aloqani uzgan davlatlarga, xususan Panamaga ham bu qadar e'tiroz bildirmagan edi. Tahlilchi Bonnie Glazerning aytishicha, Oq uy Salvadorga keskin munosabati bilan boshqa davlatlarga ogohlantirish bermoqda. So I think there's it's been an accumulation of Chinese activities around the world. Bunga Xitoyning dunyo bo'ylab harakatlari, siyosiy ta'siri va harbiy faoliyati kuchaygani sabab. AQSh Xitoydan tahdidlar kelayotganini ko'rmoqda va shunga mos keskin javob qaytarmoqda, deydi u. So'nggi tanqidiy bayonot AQSh va Xitoy o'rtasidagi 2 kunlik savdo muzokaralari biror jiddiy natijasiz tugashi ortidan yuz berdi. Ikki mamlakat o'rtasidagi savdo ixtilofi kuchayib bormoqda. Shu bilan bugungi dasturimizga yakun yasaymiz. Xabarlarimiz bilan saytimizda va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda tanishib boring. Hozircha xayr, salomat bo'ling.